21-asrning eng ulkan va so'nggi ixtirolari xonadoningizda bo'lishini istaysiz albatta. Endi elektr ta'minoti uzilishidan aziyat chekmaysiz. Planeta quyosh batareyalari va generatorlar firmasi bunday imkoniyatni siz uchun taqdim etadi. Quyosh batareyalarini shartnoma asosida buyurtmangizga mos ravishda yetkazib o'rnatib beramiz. Buyurtmaga binoan quyosh batareyalari 220 va 380 kuchlanishda 5 kilovatdan 100 kilovatgacha elektr toki ishlab chiqaradi. Yana bir qulaylik, bizning firma Toshkentdagi quyosh panellari ishlab chiqarish zavodidan birinchi qo'l sifatida shartnoma asosida keltirilib, sotiladi va o'rnatib beriladi. Asosiysi, elektron kataloglar orqali tanlov, zamonaviy, tekin va ekologik toza, tejamkor elektr energiyasi tunu kun sizning xonadoningizda. Qo'shimcha ma'lumotlar 90 kodli 990 58 59 telefon raqamlarida. Quyosh batareyalari elektr energiyasini tekinga ishlatish vaqti keldi.